Aşkım çok pardon, don. Aşkım çok pardon, don. Rassom bo'lib ketsan. Qo'y, o'rtoqlar. Beja, beja, beja do'stim, bejab tasha. Voy, shunaqangi mazza qilyapman. Bir soat o'tdi oradan, keyin basharang bilan mashina yuvasan, tushundingmi? Ko'r, ketdik. Ha, yuving basharangiz bilan, давай. Ey, mashina! Voy, nima qilib tashladingiz? Ay, sizmi deysiz? Nima qilasan? Ha, просто zerikib ketdim, nimadir qilgim kelyapti. Hoppa! Nega yana kelyaptim? Mani oldimga ne yana kelyapsizlar? Tushunmadim. Og'zingni ham o'xshaysan. Boyasan. Mana moshinam bilan qiyin ishga javob berishing kerak. Bolakay, qo'noq bilan. Boya sassiqcha dedingizmi?